O'z davrida Singapurni korrupsiyadan tozalash oddiy suvni fekalidan tozalashdan ham qiyin kechgan. Korrupsiya biz Osiyo xalqlarining o'ziga xos xususiyatlaridan edi, deb xotirlaydi Li Kuan Yu o'zining Singapur tarixi 3-chi dunyodan 1-chisigacha kitobida. Li Kuan Yu 30 yildan oshiq mamlakat bosh vaziri va millatning otasi bo'lgan. Dono Li sasigan baliqni boshidan tozalashni boshlaydi. Biz bor e'tiborimizni yuqori lavozimdagi poraxo'r amaldorlarga qaratdik, deb yozadi Li. Mayda poraxo'rlarga nisbatan yengilroq ko'rinishda yondashdik. Oddiy va tushunarli asosda. Jamiyat hayotida muhimligi kam sohalarni bekor qilish va litsenziya bermaslikgacha. Korrupsiyaga qarshi byuro direktori istalgan ministerga qarshi ish ochish huquqiga ega edi. Sudlarga amaldorning yashash tarzi, uy joyi olayotgan oyligiga to'g'ri kelmasligini asos qilib olishga ruxsat berildi. 10 martadan 100 ming Singapur dollarigacha bo'lgan jarima qing'ir daromadni musodara qilishgacha oshirildi. Li Kuan Yu shubha ostiga tushgan qarindosh va do'stlarini ham ayab o'tirmadi. Uning o'zi bu urushni mana bunday eslaydi. Parlament a'zosi Fi Yu Kok 4 holatda lavozimini suiiste'mol qilish bo'yicha ayblandi. Yetkazilgan zarar 60 ming dollar edi. Fi Yu Kok 36 ming dollar garov evaziga ozod qilindi. U qochib ketdi va Tailandda nochor yashay boshladi. Yanada achinarli holat Milliy rivojlanish ministri Te Chin Van bilan bo'lgan. Uning eski hamkorlaridan biri so'roqda Vanga 2 marta 290 ming dollardan berganini tan olgan. Bir hafta o'tib, xavfsizlik xodimi menga Vanning o'limi xabarini yetkazdi. Van o'z joniga qasd qilib, amital natriy ichgan. Amaldorlarni qamash, quvg'in qilish va o'z joniga qasd qilish holatlari kerakli samarani berishi kerak edi. Hamma o'g'irlashga qo'rqib qoldi. Masalan, bosh vazir ham o'z prinsiplarini ko'rsatdi. Mening rasmiy qarorgohim davlatga tegishli edi. Mening hech qanday ustunligim, mashinam, haydovchim, bog'bon, oshpazlarim va boshqa xizmatchilarim yo'q edi. Mening qarorim bo'yicha bosh vazir va barcha ministerlar har oy ma'lum miqdorda pul olib, uni nimaga sarflashni o'zlari hal etishardi. Hukumat qo'lida qamchi bilan birga shirinlik ham ushlab turardi. Amaldor va sudyalarga yuqori maoshlar, kam oylikka ishlagan ministr va xodimlar juda ko'p Osiyo davlatlarini kasodga uchratishgan, deb hisoblardi Li Kuan Yu. Davlat xizmatchilarining oyligi xususiy firmalar menejerlarining oyligi kabi edi. Bu davlat xizmatida aqlli, halol, g'ayratli boshqaruvchilarni ishlatish uchun edi. Natijada Singapur bosh vaziri dunyodagi eng ko'p maosh oluvchi vazirga aylandi. Hatto sudyalarning oyligi yiliga million dollarga yetardi. Qiyin yillarda hukumat o'zini o'zi cheklab qo'ygandi. Iqtisodiy inqirozning boshlanishi bilan yuqori lavozimli amaldorlarning oyligi 20%ga qisqartirilgan. Ularning korrupsiyaga qarshi urushi juda katta ta'sirot qoldiradi. Davlat xizmatchisi uchun ajoyib shartlar va bundan chekinganlarga dahshatli qasos. Mol-mulk musodarasi, qashshoqlik va oila uchun sharmandalik. Har bir amaldor, sen va oilang doim ta'minlanasiz. Faqat halol ishla, ammo qoidani buzsang, jamiyat senga chiziq tortadi qoidasini bilardi. Qanday qilib Singapur hukumati yarim asr ichida iflos shaharni Osiyoning eng toza va dunyoning eng gullayotgan shahriga aylantirdi? Ekvatordagi bu shahar davlatni ruslar tozalab tashlashdi. Boy ruslar dengiz bo'yidan o'zlariga uy tanlashadi. Siyosatchi va amaldorlar Singapur fenomeni mexanizmini yechishga urinishadi. Mineral suvda hech qanday alomat narsa yo'q. U yaqindagina Singapur kanalizatsiyalarida iflos holda oqardi. Ammo orolning tejamkor aholisi iflos suvni to'plashdi. Suvni yuqori texnologiyalar yordamida tozalashdi va shisha idishlarga qo'yishdi. Yangi suv paydo bo'ldi. Yoqimli ishtaha. Uzoq yildan beri Singapur oqova suvini dengizga va daryoga chiqarmaydi. Barcha iflos suv yaxshilab tozalanadi. Aholi nafaqat oqova suvlarni tozalaydi, balki dengiz suvini chuchuklashtirib, yomg'ir suvlarini yig'ishadi. Suv yig'ish tizimlari orolning yarmini egallagan. Bu tizimni hududning 4dan 3 qismida o'rnatish mo'ljallangan. Osmondan tushgan har bir tomchi bekor ketmasligi kerak. Ilgari bu yerda ichimlik suvi umuman bo'lmagan va hayotiy zarur suvni qo'shni Malayziyadan quvur orqali keltirilardi. Bugun Singapurda 15 ta suv ombori bor. Haqiqiy toza suv madaniyati urf bo'lgan.
o'quvchilarga uni asrashni o'rgatib, kattalarga suvni tejagani uchun kommunal to'lovlarni kamaytirishadi. Singapur suv masalasini hal qilib, qattiq chiqindilarni ham unutmagan. Qayta ishlangan axlat yangi hududlar uchun mahsulotga aylantiriladi. Bir necha 10 yil ichida Orol hududini sun'iy tarzda 100 kvadrat kilometr atrofida kengaytirishdi va kichkina davlat endi 600 emas, to'liq 700 kvadrat kilometr hududga ega. Singapur va Rossiya mutlaqo bir-biriga o'xshamaydi. Rossiya dunyodagi eng katta davlat, Singapur eng kichiklaridan. Rossiya hududi Singapurnikidan deyarli 25 ming marta katta. Moskvada bu qish Celsiy bo'yicha -26 daraja bo'ldi. Ularda esa hatto soya joyda +26 daraja. Rossiya tabiiy boyliklar bo'yicha birinchi o'rinda. Ularda esa umuman qazilma boylik yo'q. Qishloq xo'jaligi ham deyarli yo'q. Xo'jalikka mo'ljallangan yerlar umumiy maydoni 10 kvadrat kilometrdan sal oshadi. Juda kulgili. 5 million aholiga ega Orol 100% go'shtni import qiladi. 96% dan ortiq dengiz mahsulotlari, 93% sabzavotlar va 80% tuxum. Qiziq, bizning oziq-ovqat xavfsizligi faollarimiz bunga nima deysharkin? Rossiya neft va gaz hisobiga yashaydi. Singapur aqlli iqtisodiyot hisobiga. Ha, unda dunyodagi yirik port bor, rivojlangan elektronika va farmatsevtika. Ammo davlatga asosiy foydani huquqiy, bank, tibbiy, mehmonxona va boshqa xizmatlar keltiradi. Eng muhimi, bu nano davlat butun dunyoga iqtisodiy samaradorlikni namoyish etmoqda. Bu Rossiyadek qudratli davlatning tushiga ham kirmagan. Mustaqillikdan 45 yil o'tib, mamlakat milliy daromadi kishi boshiga 1000 dollardan kamroq miqdordan 35 000 dollargacha o'sdi. Endi o'rtahol singapurlik o'rtahol rossiyalikdan 4 barobar boydir. Ekspertlar turli davlatlar aholisining daromadini hisoblab chiqib, Singapurni jahon reytingida 4-chi o'ringa qo'yishdi. Jahon banki o'tgan yili biznes uchun eng qulay bo'lgan davlat deb birinchi raqamda Singapurni tan oldi. Korrupsiya darajasi ham ularda nihoyatda past. Transparency International reytingiga ko'ra, korrupsiya darajasi pastligi reytingida Singapur Yangi Zelandiya va Daniyadan keyin 3-chi o'rinni egalladi. Singapur rekordlari. Changi xalqaro aeroporti butun Janubiy Sharqiy Osiyodagi eng yirik xabdir. Undagi yo'lovchi oqimi yiliga 36 milliondan oshiq. 2012 yilda aeroport xalqaro aeroportlar kengashi reytingida 2-chi o'rinni egalladi. Davlat dengiz porti dunyodagi eng yirik portlardan biri. Unda bir vaqtning o'zida 1000dan ortiq kemalar to'xtab tura oladi. Port bir necha bor Osiyodagi eng toza port deb tan olingan. Mamlakatda jinoyatchilik darajasi juda past. Har 100 ming kishiga yiliga 0.32% qotillik to'g'ri keladi. Namuna uchun AQShda 5.35%. Ko'chalarda politsiyachilar deyarli ko'rinmaydi. Xavfsizlik organlari videokameralar yordamida kuzatuvni amalga oshiradi. Mamlakatda o'lim jazosi mavjud. U eng og'ir jinoyatlarga qo'llaniladi. O'ta vahshiy qotillik, narkotik sotish, korrupsiya, davlatga xiyonat va prezident hayotiga suiqasd. Singapur dunyoning yirik moliyaviy markazi sifatida London, Nyu-York, Gonkongdan keyin 4-chi o'rinda turadi. Bu yerda dunyoning 130 dan ortiq yirik banklari mavjud. Inflyatsiya darajasi 2-3% atrofida. Shaharda boylik favvorasi bor. U dunyodagi eng katta favvora sifatida Guinnessga kirgan. Uning balandligi 28 metr. Singapur hayvonot bog'ida hayvonlar qafasda saqlanmaydi. Ular erkin holda yashaydi. Shu sabab bog' dunyodagi eng g'amxo'r bog' deb tan olingan. Shahar davlatining hukumati 2030 yilgacha aholi sonini 30%gacha ko'paytirishni maqsad qilgan. Baby bonus dasturi farzand ko'rish istagidagi ota-onalarga pul mukofotlarini taklif qiladi. 2001 yildan bonusni bitta bo'lsa ham farzandi bor barcha singapurliklar qo'lga kiritadi. Bundan tashqari, bola tug'ilganda oila hisobiga pul o'tkaziladi. Uni bog'cha uchun to'lov qilish yoki tibbiy xizmat uchun to'lash mumkin. 2016 yil mart oyidan birinchi farzand uchun to'lanadigan bir martalik pul 6000 AQSh dollari. 3-chi va keyingi farzandlar uchun 8000 dollar pul beriladi. Singapur neftni qayta ishlash va neft savdosi bo'yicha dunyoda 3-chi o'rinda. Yana neft vishkalari ishlab chiqaruvchi dunyodagi eng yirik davlatdir. Bu mitti davlatda umuman neft va hatto ichimlik suvi ham yo'q.
ammo u neft bozorida eng muhim ishtirokchidir. Woo!